Assalomu alaykum bizni kutganlarga, yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. Sizlar bilan Tilibiron ko'rsatuvi va men Dilshod Rustamjonova. Hamkorimiz Kango saqichlari mazali va chaynash mexanizmi uchun foydali. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Samia. Samia necha yoshdasiz? Men Samia. Necha yoshda? Samia. Bu asalarini kiyimi, to'g'rimi? Xo'p. Asalarini nima qiladi? Asalarini chiqaradi. Kim bilan keldingiz? Men keldim ko'chada. Kim bilan? Ko'chada ochildi. Tushunmayapsiz. Kim? Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Samia. İmronbek. Mani tanisizmi? Yo'q. Ha, taniyman, Dilshoda. Necha yoshdasiz? 6da. Oho, siz hali qachon katta yigit bo'lasiz? Qishda. Qishda? Keyin nima qilasiz katta bo'lsangiz? Studentlarga kirib mashina olaman. Buvim, dadam, oilaviy toqqa boramiz, aylanib kelamiz hamma joyda. Studentlar mashina oladi, kim aytdi? Bilaman, o'zim. Qayerdan? Gapiradigan kitobim bor. Yo'q-e? Ha, bitta narsam bo'lsa, gapiraveradi. Nima haqida? Shu student dedi, studentni mashina olishi mumkin, pravolari olishi mumkin deb gapiraveradi. Qayerdan keldinglar qizlar? Biz Zolotaya Koronadan keldik. O'zbekchasi nima? Zolotaya Korona. O'zbekchasi Korona. Yo'q. Oltin toj. Oltin toj. Barakalla. Muncha ko'ylagingiz chiroyli. Sizda ham chiroyli. Rahmat. Ikkalinglar baravar bitta qo'shiqni aytib bera olasizlarmi? Ha. 1 2 3 Qani ketdi qizlar. Chao o'ynasin, chao. Ish portlasin bom bom. Chao o'ynasin, chao. La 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 la. Soat nechi bo'ldi? 2. Yo'q. Meniki 11 bo'pti. Sizniki 2 bo'pti. Xo'p, bizani ko'rsatuvimizga nima tayyorlab keldingiz? Nima tayyorlab kelish kerak edi? She'r, qo'shiq. Bor bo'lishi mumkin ekan. Bor bo'lishi mumkinni qanday tushunsak bo'ladi? Baliqlarni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman. Qaysi baliqlarni yesa bo'ladi? Kichkinalarni, sal kattalarni ham yesa bo'ladi. Qanday pishiradi uni? Kapkirda pishiradi. Baliq shoshib qilib yesa nima bo'ladi? Tiqilib qoladi. Chunki qiltig'i bor uni. Ha. Agar yetib borsa, tomog'ida operatsiya qilib olishadi. Oho, baliq deyish qiyin ekanda. Qiyinda. Menga ham oyim qarab beradi. Yegan ovqatlarimiz birinchi qayerga tushadi? Jonivorlarga berish kerak yemagan ovqatlarni. Yegan ovqatimiz mana og'zimizda chaynadi. Yutdim. Qayerga tushdi? Qoringa. Oshqozon haqida eshitganmisiz? Oshqozon? Yo'q. O'pka nimaligini bilasizmi? O'pka nafas oladi u. To'g'ri. Ismingiz nima? Anora. Anora, necha yoshdasiz? 4-daman. 4 yoshdasiz? Mani ismim Dilshoda. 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 To'ppa to'g'ri. Nima deb chaqirasiz? Dilshoda. Ha, bo'pti, Dilshoda deng. Menga bitta she'r aytib bering, solim. Xo'p. Yangi yil yaxo, yangi yil yaxo. Pavdakvay, pavdakvay. Ijeme ya adva, ijeme ya veyba. Jingchikvay. Jingchikvay. Barakalla. Hozir siz qaysi tilda she'r aytdingiz? Jonguvada. Qayerda? Mana Jonguvada dada gapiradi-ku. Jonguvada nima degani? Bilmasam. Xitoy tilimi? Ha, Xitoy tilini. Lekin dada Xitoy tilini gapiradi. Hakundan. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Prinsessa. Prinsessa bo'lish uchun nima qilish kerak, Anora? Ko'proq o'qish kerak. Ko'proq o'qish kerak, to'g'rimi? Ha. Siz o'qiganmisiz?
Yok. Hmm. Ama halkına mutik kuramam. Anoraxon, Xitoyga borganmisiz? Yok. Pasport olsak boramiz. Pulim ko'p bo'lsa boramiz. Mana hozir qo'lim pulim bor. Mana ayam ruxsat bermadi. Imona, necha yoshdasiz? 7. Qanaqa sport turiga borasiz? Taekwondo. Taekwondoda nima qilishadi? Birinchi bo'lib zanimatsiya qiladi, keyin sraska qiladi, keyin sparring qiladi. Bu so'zlaringiz bittasi ham tushunmadim. Sizga urushish nima kerak bor? Qiz bolasiz-ku. Kuchli bo'lishim uchun. Kuchli bo'lib nima qilmoqchisiz? Ko'chadagilarni urib yurmoqchiman. Agar asabimiz bo'lsa. Maktabdagini, ko'chadagini. Maktabda kimdandir alamingiz bormi deyman, Imona? Ha? Kimdan? Bitta boladan. Nima qildi u bola sizga alamingiz bor? Asabimga tegdi. Keyin bitta qizim bor. Qiz bolani ham urmoqchimisiz? Ha? Medallaringizni aytib bering. Qanaqa, qayerdan olgansiz bu medallarni? Nechinchi o'rin? Bu birinchi medalim. Kim bilan kurashga tushgansiz? Sparring qilgansiz kim bilan? Bitta kichkina to'rashli qiz bilan. Unda men 6 yosh edim. 4 yoshligiga qarshi 6 yoshlik qanaqasiga? Chunki poyezd bilan poyezd urishyapti, men oq poyezd edim, qizim oq poyezd edi. Shunda urib-urib yutdim. Hozir qani qarang? Yashil. Poyezd nima degani o'zi? Birinchi bo'lib oq bo'ladi, keyin sariq, keyin yashil, ko'k, qizil, qora. Qoradan 4 ta olish kerak. Keyin nima bo'ladi oxiri? Keyin Osiyo chempionatida bo'ladi. Keyinchi? Kuboklar oladi. Kuboklarni nima qilasiz? Kuboklar zo'r narsa, tilla u. Tilla? Uni nima qilasiz? Sotasizmi? Yo, sotmayman. Prezident bo'lsam hammaga ko'rsataman. Dengizdagi eng katta baliq qaysi baliq? Eng katta akula. Yo'q, xato. Tadi. Katta. Da. U maslarda otadi. Panta? Aytdim, ha? U katta, og'iz katta. Yelpingmi? Xato. Kengisi bunda ham oq poyezd edim, sariq poyezd edim bunda. Birinchi bo'lib bitta oq poyezd bilan urushganman, 5 yoshli bilan. Keyin sariq poyezd bilan urushganman, bitta 7 yoshli qiz bilan. O'zingizdan kattalar bilan ham urushar ekansiz-da? Mabodo asabingizga tegib qo'ysam nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Yaxshi sportchi bo'lish uchun nimalar yeyish mumkin emas, Imona? Gamburger. Yana chi? Pizza. İçiş kerimasligi Coca-Cola, Pepsi, Sprite. Yana gamburger yesa nima bo'ladi, Imona? Chunki bemani. Bemani? Nima ma'noli? Agar yesiz, men kasal bo'lasiz, qorningiz og'riydi. Baliqlar yeyish mumkinmi sportchilarga? Yeyish kerak. U foydami? Rosa katta baliq ko'rdimni, chiyam o'tkir, akuladan katta. Oti. Kit. Ana. Baraka. Belidan suv chiqadi. Fontanga o'xshab. Suv belidan chiqadimi? Mayda unaqa teshigi bor. U burni. Burnimi? Burni teshigi. Mana otam bu mana. Oyam, boy mana, otam boy. Adiz bormilar? Adiz qayerda hozir? Uyda. Nima qilib o'tiribdilar uyda? Uyda? O'xlab yotibdi. Mana otam boy. Mana ham otam bor. Otam menda qotdi. Meni ham dadam katta. Otam? Menga suv beradi. Odamlar nega saqich chaynashadi, Imron? Saqich? Saqich nima o'zi? Yo, bilmayman. Kango chaynamaganmisiz? Chaynaganman. Zachkani nima uchun chaynashadi? Hozir to'xtat. O'ylab oling. O'ylab oling. O'zim chaynash uchun yaxshi ko'raman. Siz qora odam nimaligini bilasizmi? Qora odam. Yo'q, nima u? Ayting.
Mana ukam bilan bitta jevanimiz bor-da, bitta aylanuvdi boshimiz bilan. Keyin qarasam, ishi o'zidan-o'zi ochilib ketdi-da. Keyin sekin qarab, bitta mashinaqa teshik bor dedi maloq. Ashdan qarasam, qorong'ir hamma yog'i qora, qora odam ko'rdim. Oyim ham aytib berdi. Ashid maligini. Qo'rqib ketmadingizmi? Qo'rqmadim. O'g'il bola qo'rqmaydi. O'g'il bola kuchli bo'ladi. Sportlarga bo'ladi, taekwondoga boradi. Xo'p, nima qildingiz o'sha payt? O'sha payt mo'raladim-da, qarasam keldi-da. Qo'lini tutqizib, sraz o'zini oldiga olib keldi. Qo'liyam cho'zilar ekan. Siz cho'zib beryapsizmi deyman-a? Tushmas, rostda. Qo'li bilan cho'ziladi. Cho'zilganda hamma yoqqa qayiladi. Agar qo'lda ko'z yo'q bo'lsa, qatadir qidiradi. Bu kinomi yo'q, qandaydir ertak yoki tushingizmi bu? Hayot bu. Kechasi uxlayotganingizda deb cho'chib uyg'onib ketsangiz nima qilasiz? Oyimga aytaman. Oyi, bu narsadan cho'chib ketdim deyman. Kechasi uxlamadik. Nimaga? Chunki dam olish edi-da, bog'chaga bormagandi. Dam olish edi. Shunga ozgina cho'yinilsam, oyim hamma narsa aytib beradi. Adamga aytadi. Adam yo'lda-da chunki. Bir oyda kelib qoladi. Telefonda gaplashib yotadilar. Yo'q, yozishadi. O'tiradi, yozishib o'tiradi. A bizni to'polon qilsa, oyim adamga yozadi-da, bizlar uxlamayapti. Qachon kelasiz? Bularni tarbiyalash kerak deydi. Oysini qiynash yaxshimi, Imron? Yo'q. Nega bo'lmasam bunaqa to'polon qilasizlar? Ukam ko'p to'polon qiladi. Alda, men siz ham to'polon qilasiz. U birinchidan yuzimni yilgani mana ko'rinib turibdi-ku. Ha. U ko'p yuzimni yiladi. Men ko'p uni sochidan tortaman. Oram sochlarim belava tushganda, ya'ni suv keladi aqtoshdan, ro'moli tushdi boshdan. Tussa ro'moli, qayirma qalam qoshdi. Quyosh bo'lsin, oy bo'lsin, dadam oyim boy bo'lsin. 1, 2, 3, ketdi. Bugun bog'idan kiramiz, ertaga aylangan boramiz. Ayammani bog'iga obormasa, ayama yash ko'rmayman. Bu she'rmi? Barakalla, zo'r ekan, o'zingiz o'ylab topdingizmi? O'zi kim bo'lmoqchisiz katta bo'lsangiz? Doktor. Kechqurun uxlayotganingizga guppa deb cho'chib uyg'onib ketsangiz nima qilasiz? Dadam chaqiraman. Nima deb? Turaman, chuchkirdim desam, chuchkirmayapsan deyapti. Aldayapsan deyapti. Qarang, siz bitta sehrli qalpoq kiyib olsangiz-chi, ko'rinmas odam bo'lib qolasiz-da, keyin hech kim sizga xalaqit bermaydi. Mashina yo'ldan o'tayotganda kimdir bosib ketsa-chi? Shuncha siz mashina yo'liga chiqmang-da. O'sha qalpoq bizda bor. Qal. Imron, shotdamisiz? Voy, mana ekansiz-u. Nimaga jim o'tiribsiz? Yoqib qoldimi ko'rinmas odam bo'lish, ha? Ha. Olib ketasizmi qalpoqni? Aqa, ikam ko'rib qolsa talashadim. Ko'rmaydi ukiz. Necha yosh ukiz? 4. Kichkintoy. Agar yig'latib qo'ysam, yomon uradi. Urganda yomon uradi. Qarang mana. Yuzimni yulib urganda buzim qochaman. Ko'chada ko'rinmas odam bo'lib ketyapsiz-da. Bitta qarasangiz, bitta yomon bola shundoq axlatini tashlab ketvordi. Nima qilasiz? Omiya. Agar bir o'zim bo'lsam, axlat ishasam, qo'lim kirib oladi, keyin viruslar bilan to'laman. Hamma yo axlat bo'lib ketsa maylimi? E'tibor bermaysizmi? E'tibor beraman. Nega odamlar ba'zida yiqilib turishadi, Imron? Chunki oyog'iga teskari kiyib olsa yiqiladi. Agar farzandingizni bizni ko'rsatuvimizda ko'rishni istasangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Hamkorimiz Kango saqichlari. Xayr, salomat bo'ling.